Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana indiklarimizni videoga olyapmiz. Bu kurkularimiz hammasi ochib chiqdi. Bu o'sha katta xo'rozimiz velikan. Ko'rganlaringizdek, hozir jujalarni ham ko'rsatib o'taman. Mana bu birinchi ochgan jujalarimiz, katta jujalar. Ularda bittasi xo'roz, mana shunisi xo'roz, qolgan uchtasi makiyon. Ularni bir oy oldin qo'yganimda kichkinaligida aytib bergandim sizlarga qandayligini. Hozir tomonda mana shu yerligan xo'rozimiz. Kurklarimiz ham ko'payib qoldi yana. Hozir kurklarni ko'rsatib o'taman. Mana shularimiz ochib chiqdi. Bolalarni ajratib qo'yganmiz, addenni qilib. Mana bolalari qiziqqanlar uchun 30 ta oshiq. Buni sanab bo'lmayapti, to'g'risi. Hozir bularga mana bunday o't olib keldik, ozgina yulib, hozir o't berib ko'ramiz. Qanday yeyishini bir ko'ramizda hozir. Mana o't. Mana o't solib qo'ydik. Kurkimiz ham kirib oldi. Bolalarni oldiga. Mana bir haftalik jujalarimiz. Mana bitta tovuq jujasi ham bor, oldingi partiyaniki. Mana qolgani. Mazza qilib o'tlashyapti. Ularni shu tarzda ajratib qo'ydik, mana bunday setka qilib, sababi mana bu katta xo'rozimiz bor, cho'qib qo'yadi. Mana bu yerda bitta kurkimiz yotibdi mana. Buni tagida nechtadir tuxum bor, hali sanab ko'rmadik. Buni bolalarni sotib yuborganmiz. Eslaringda bo'lsa video qo'yib o'tganman. Sirdaryoga ketgan uni bolalari. Bu tomonda shu jujalarimiz chiqqan bu uyadan. Bu uyamiz bo'sh. Mana bu o'sha egizak yotganlarimiz. Mana bu va mana bu. Mana shu shular bolalari. Ha, 30 ta oshiq jujalarimiz. Ha, yana bitta kurkimiz tashqariga otib qopti. Hozir men ham ko'rsatib o'taman. Xo'rozimiz sal sho'xroq bo'lib qolgan, odamga yuguradigan bo'lib. Bu tomonda katta jujalar. Bularni ham onasini ko'rsatib o'taman. Mana buni qaranglar. Mana bunday qilib mana yerda pirisimiz bordi, shu pirisdagi yotib qolgan. Shu yerda ikkita pirisimiz bor, pirisdagi kurk bo'lib qolibdi bordagimiz mana. Ko'rib turganlaringdek. Nechtadir tuxum bor buni tagida. Bir vaqt qolganda qo'yib o'taman buni ham tuxumlarini sanab. Shunaqa gaplar. Shu bilan videomizni ham yakunlaymiz.